Navbatdagi Gentramiz tayyor bo'ldi. Inshaalloh bu mashinaga skromniy navrot qilib berganmiz. Mana shu spiskaga hamma narsalar qilindi. Tak, birinchi bo'lib oldiga Amerikanka fari, tepa past led taqildi. Hop, yangi mashinaga har doim pul qo'yish kerak Gentraga. Slepoy zona qo'yildi. Hop, orqasiga optira fari. Tonirovka nomer olgandan keyin urib beramiz. Gilansli stoyka taqildi. Slepoy zonalari. Salon qismida Malibu 2 rul, anatomический varianti, Alcantara, juda ham chiroyli. Malibu 2 bar, test monitor, xrom включатель, полный salondagi detallarni qora gilansvida qilib berganmiz. Tablo освещение X6 dizaynda. Hop, tegi diodlarni qo'yib berganmiz. Mercedesga o'xshab yonadigan. Включательlarni hammasini xrom qilib berganmiz. Juda ham skromniy bo'lgan. Kimga shunaqa navorot kerak bo'lsa, bemalol Tuning House'ga murojaat qilishingiz mumkin. Mashinamiz tayyor inshaalloh.